Ziyo? Ha? Kim? Firdaus. Firdavsmi? Ha. Firdavs. Kiming bo'lardi? Ukam. Ha. Yaxshi ko'rammi ukangni? Ha, ukamni yaxshi ko'ramanmi? Bizni tashlab ketib qoldi. Ha. Sog'inasan. Qani ko'rasiz? Sog'inasanmi? Ha, sog'inaman. Yaxshi. Oyim. Bo'pti, uka. Bo'pti, uka, degin. Bizda dahshat o'g'limiz bor edi, yana bitta ukasi bor edi mana shu bolani, ha? Ha. Ismi nima edi? Firdaus. Firdavs edi. Jannatiy bo'lsin deb jannat ismini qo'ygandik. U jannatda ketdi.